ijtimoiy tarmoqlarda imkoniyati cheklangan qizning kaltaklanishi tasvirga olingan video tagida til zabonsiz soqov qizni do'pposlayotgan bu erkakka tezda ichki ishlar chora ko'rishlarini so'rab qolamiz deya qoldirilgan xabar yuzasidan olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari mobaynida aniqlanishicha voqea joriy yilning 20-avgust kuni soat 7:30 lar atrofida Chilonzor tumani Sharq mahalla fuqarolar yig'ini 7-chi uy oldida sodir etilgani ma'lum bo'ldi. 1999-yilda tug'ilgan imkoniyati cheklangan ikkinchi guruh nogironi Madina o'sha kuni ishga ketayotgan vaqtida oldindan tanishi bo'lgan. Ikkinchi guruh nogironi Surxondaryo viloyatida yashovchi Xolmatov O'tkirjon Madaminovich tomonidan urib tan jarohati yetkazilganligi aniqlandi. Biz voqea joyiga zudlik bilan yetib borgan vaqtimizda bir yildan beri tanish bo'lgan Surxondaryo viloyati Deno tumani yangi qishloq mahallasi yashovchi 1994-yilda tug'ilgan Xolmat O'tkirligi aniqlandi. Ammo shu fuqaro tan jarohati yetkazgan vaqtdan so'ng voqea joyida yashiringanligi ma'lum bo'ldi. Surishtiruv ishlari davomida oilasidan ajrashgan, vaqtincha ishsiz O'tkirjon Xolmatov bilan qiz internet orqali tanishgan va yigit qizdan turli bahonalar bilan pul olib yurgani ma'lum bo'ldi. U yigit qizimga senga uylanaman degan, men ajrashganman, oilam yo'q degan. Qizim bunga nima qilgan, ishongan. Shuning uchun keyin bundan pul so'rashni boshlagan u, mana qarzlarim bor, menga yordam bergin degan, uydagi pullarni olib chiqib berishni boshlagan qizim. Ushbu voqealardan so'ng qizning akasi yigit bilan ko'rishib, gaplashishadi va pullarning ma'lum bir qismini qaytarib olib, singlisini tinch qo'yishini aytadi. Ammo yigit qizni yana telefon orqali bezovta qila boshlagach, akasi ichki ishlarga murojaat qilgan. U bola qanchadir vaqt qochib yurdi kontaktdan. Sinim bilan Chilonzor metrosida uchrashib olish bahonasida o'sha vaqt belgilandi. Keyin Shayxontohur tumani ichki ishlar boshqarmasini xodimlari bilan birgalikda u bolani o'sha ushlanib RUVDga olib kelindi. RUVDda surishtiruv natijasida o'sha qolgan qarzini ham o'zini cho'ntagidan chiqarib guvohlarni oldida hujjatlashtirib u pulni qaytarildi. Ichki ishlarda pulning qolgan qismini qaytarib bergan yigit jahl ustida qizning yo'lini poylab, ularga pulni nohaq to'lagani va qaytarib berishini so'rab, unga qo'l ko'taradi. Bir ayol yarim yo'lgacha buni kuzatib qo'yibdi. Kelgan ishxonasida kimdirni ko'rib qolgan ekan. Bo'ldi qolganiga shu bilan ketaman deb ishxonaga kelgan. Lekin master telefon qilib, qizingizning ahvoli yaxshi emas, uyga javob beraveramiz dedi. Nima bo'ldi desam, ruhi xafa qilibdi ko'chada dedi. Yig'lab o'tiribdi qizingiz. Ushbu video tasvirlar internet tarmog'ida shov-shuvlarga sabab bo'layotgan bir paytda Telegram messenjeri orqali imkoniyati cheklangan bir guruh yigitlar o'zaro til biriktirib, qizni kaltaklagan yigitni izlashadi. Chilonzor tumanida joylashgan Chilonzor buyum bozori atrofida soat taxminan 17:30 lar atrofida yigitlar bir guruh bo'lib, yuqoridagi holatni yuzaga keltirgan shaxslar bilan ko'rishadi va o'zaro suhbat davomida ular o'rtasida janjal yuzaga kelgan. Shu kuni yigitlar bir to'xtamga kelmay tarqalishgan. So'ngra Yashnobod tumanida joylashgan maktab atrofida to'planishgan vaqtida ichki ishlar xodimlari tomonidan janjalning oldi olinadi va yigitlarga tushuntirish ishlari olib boriladi. Donaboyev Farrux. Hozir men shu sababini aytmoqchiman. Bir qizni, bir bola urushib, shularni yonimdan olib olaman deb azgincha tushunmovchilik bo'ldi. Hozir biz shu Surxondaryolik bolalardan kelishib oldik. Bo'ldi, kelishib oldik. U yog'iga tinch yurishga men va'da beraman shu bir-birimiz bilan. Men Surxondaryodan kelganman, Toshkentda ishlayman. Hozir bu yoqqa kelib, biz bir-birimiz bilan gaplashib tushundik. Bu arzimagan narsa bo'lgan ekan, shu bir-birimizdan uzr so'rab, bir-birimizga va'da berdik. Mazkur holat yuzasidan Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan 1994-yilda tug'ilgan O'tkirjon Xolmatovga nisbatan jinoyat kodeksining 277-moddasi, ya'ni bezorlik alomatlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda tergovdan qochib yashiringan O'tkirjon Xolmatovga nisbatan qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar, agarda ushbu shaxsning qayerdaligini bilsangiz yoki u haqida biror bir ma'lumotga ega bo'lsangiz, 102 raqami yoki yaqin oradagi ichki ishlar organlariga xabar berishingizni so'raymiz. Sizning qo'ng'irog'ingiz albatta sir saqlanishi kafolatlanadi.